Telegram orqali notcoin yig'ib, uni 800 ming so'mga sotgan 24 yoshli talaba yigit 10 sutkaga qamaldi. Ammo bu yagona holat emas, so'nggi 3 hafta davomida 20 ga yaqin kishi ma'muriy javobgarlikka tortilgan. O'rta asrlarda Janubiy Amerikaning oltin davlati Eldorado haqidagi afsonalar ispan konkistadorlarining ko'ngliga vasvasa solgani singari bugungi aksariyatning o'y-xayolini notcoin, hamster combat va boshqa ilovalarda tanga to'plash va uni yaxshigina pulga sotish band qilgan. Kriptovalyuta nima? U boshqa valyuta shakllaridan qanday farq qiladi? Ushbu atama transaksiyasini tekshirish uchun foydalaniladigan kriptografiya so'zidan paydo bo'lgan. Kriptografiyada kriptovalyuta ma'lumotlarini hamyondan umumiy reyestrga yuborish va saqlash uchun foydalaniladi. Ilk kriptovalyuta Bitcoin 2009 yil yaratilgan bo'lib, bugungi kunda ham eng taniqli hisoblanadi. Kriptovalyuta transaksiya tekshiruv banklarida ishtirok etmaydigan norasmiy to'lov tizimi sanaladi. Bu istalgan foydalanuvchiga to'lov yuborish va qabul qilish imkonini beruvchi teng huquqli ishtirokchilar tizimidir. Kriptovalyuta bilan to'lovlar faqat aniq transaksiyalar uchun raqamli ko'rinishda onlayn ma'lumotlar bazasida amalga oshiriladi. O'tkazmalarda transaksiyalar ommaviy ro'yxatda qayd etiladi. Kriptovalyuta moddiy ko'rinishda mavjud emas, u faqat raqamli hamyonda saqlanadi. Xo'sh, kriptovalyuta qanday qo'llaniladi? Kriptovalyuta taqsimlangan ommaviy reyestr blokcheynda ishlab chiqariladi. Blokcheyn valyuta saqlovchi tomonidan yangilanib boruvchi barcha transaksiyalarni yozuvini o'zida saqlaydi. Ta'kidlash kerak, kriptovalyuta moddiy obyekt emas. U yozuv yoki o'lchov birliklarini bir shaxs tomonidan hech qanday ishonch va kafolatlarsiz uchinchi tomonga o'tkazish kalitidir. Shunday ekan, O'zbekistonda kriptovalyuta olish va sotish qay darajada qonuniy? Buning uchun qanday javobgarlik belgilangan? Aynan qanday harakatlar uchun kishilar javobgarlikka tortilmoqda? Savollarimizga huquqshunos Murod Najmiddinov javob beradi. O'rta asrlarda Janubiy Amerikaning oltin davlati Eldorado haqidagi afsonalar ispan konkistadorlarini ko'ngliga vasvasa solgani singari bugungi kunda aksariyatning xayolini notcoin, hamster combat, tapsof va boshqa ilovalarda tanga to'plash va uni yaxshigina pulga sotish xayoli band qilgan. Shu bilan birga ijtimoiy tarmoqlarda ko'zimiz Telegramda va boshqa tarmoqlar orqali kriptoaktivlarni noqonuniy sotib olganlik, sotganlik uchun kishilarni javobgarlikka tortilayotgani, ma'muriy qamoq jazosi berilayotganligi to'g'risida yangiliklar tez-tez ko'zimizga tushmoqda. Avvalambor, kriptovalyutani o'zi nima? Kriptovalyuta bu transaksiya tekshiruvida banklar ishtirok etmaydigan norasmiy to'lov tizimi hisoblanadi. Bunda istalgan kishi boshqaga to'lov yuborishi yoki undan to'lov qabul qilib olish imkoniyati mavjud va u moddiy ko'rinishda emas, faqatgina raqamli ko'rinishda mavjud bo'ladi. Ilk kriptovalyuta Bitcoin 2009 yilda asos solingan bo'lib, shundan buyon yuzlab kriptovalyutalar yaratildi, birjaga chiqarildi va bugungi kunda to'lov vositasi sifatida foydalanib kelmoqda. O'zbekistonda kriptovalyutani sotib olishga va sotishga ruxsat etilgan, lekin hamma ham sota olmaydi, sotib ola olmaydi. Hamma yerda ham sotib olish, sotish mumkin emas. O'zbekistonda kriptovalyutasini oldi-sotish bilan bog'liq munosabatlar istiqbolli loyihalar milliy agentligi tomonidan belgilangan tartiblarda amalga oshirib kelinmoqda. Xo'sh, bu tartiblar qanday? Kriptoaktivni qanday sotib olish va sotish mumkin? Amaldagi qonunchilikka ko'ra, kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi xizmatlar maxsus provayderlar tomonidan ko'rsatiladi. Ular orqali jismoniy shaxslar va yuridik shaxslar kriptovalyutani sotib olishi va sotishi mumkin. Shuningdek, ushbu provayderlar ularni nomidan oldi-sotdi harakatlarini amalga oshirish mumkin. Shu o'rinda ta'kidlash kerak, faqatgina O'zbekiston rezidentlari kriptoaktiv aylanmasi sohasida xizmat ko'rsatuvchi provayderlar bo'la oladi. Ya'ni bu nimani anglatadi? Chet davlatda ochilgan kriptoaktiv faoliyati bilan shug'ullanuvchi tashkilotlar orqali kriptoaktivni sotib olish va sotish mumkin emas. Provayderlar to'rt asosiy guruhga bo'linadi. Birinchisi kripto birja, mining pool, kripto depozitariy va kripto do'konlar. Yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, bularning barchasi faqatgina O'zbekiston rezidentlari tomonidan amalga oshiriladi va ushbu faoliyatni shug'ullanish uchun har bir tur bo'yicha alohida litsenziya olinishi kerak. Litsenziya istiqbolli loyihalar milliy agentligi tomonidan rasmiylashtiriladi. Qisqacha qilib aytganda, kriptovalyuta oldi-sotisi bilan shug'ullanuvchi kripto birjalar 3 ta talabga javob berish kerak. Birinchisi yuridik shaxs bo'lishi, ya'ni jismoniy shaxslar kripto birja faoliyati bilan shug'ullana olmaydi. Albatta, yuridik shaxs tashkil etilgan bo'lishi kerak. Ikkinchidan, ular O'zbekiston rezidenti bo'lishi kerak.
rezident bo'lmagan shaxslar tomonidan faoliyat amalga oshirishga yo'l qo'yilmaydi. Uchinchidan va eng asosiysi, ushbu faoliyat bilan shug'ullanish uchun litsenziya olingan bo'lish shart. Agarda litsenziya olinmagan taqdirda birjalar javobgarlikka tortiladi. Mana masalan, istiqbolli loyihalar milliy agentligi tomonidan Binance xalqaro kriptovalyuta birjasi bazaviy hisoblash miqdorini 300 barobar miqdorda javobgarlikka tortilgan, chunki O'zbekiston hududida faoliyat olib borish uchun tegishli litsenziyani rasmiylashtirmagan. Shu o'rinda qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchi edim. Ushbu birja bugungi kunga qadar O'zbekiston Respublikasi hududida ro'yxatdan o'tmagan va u orqali ushbu birja orqali kriptoaktivlar aylanmasini amalga oshirish haligacha noqonuniy hisoblanadi. Xo'sh, ro'yxatga olingan birjalardan kimlar kriptoaktivlarni sotib ola oladi? Yuqorida aytilgandek, jismoniy va yuridik shaxslar cheklovsiz kriptoaktivlarni sotishi va sotib olishi mumkin, faqatgina ma'lum qoidalarga amal qilgan holda. Birinchidan, kriptoaktivlar sohasidagi shartnoma tuzish uchun voyaga yetgan shaxslar bo'lishi lozim. Ya'ni 18 yoshdan kichik fuqarolar kriptoaktiv ola olmaydi ham, sotolmaydi ham. Bundan tashqari, kriptoaktivlar shartnoma tuzish orqali amalga oshirilishi kerak. Ushbu shartnomada tomonlarning rekvizitlari, ma'lumotlari ko'rsatilgan bo'ladi va istiqbol loyihalar milliy agentligi tomonidan tegishli ma'lumotlar saqlanadi. Yuqorida aytib o'tganimdek, istiqbol loyihalar milliy agentligi tomonidan kriptoaktivlar sohasi aylanma bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslarning reyestri yuritiladi. Ushbu reyestr ochiq bo'lib, tashkilot saytiga kirib ko'rgan holda bemalol tanishish mumkin. Undagi ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda O'zbekiston hududida 2 ta kripto birja ro'yxatga olingan, kripto depozitariylar esa 3 ta, kripto do'konlar soni 10 tani tashkil qiladi. Yuridik va jismoniy shaxslar ushbu yuqorida ko'rsatib o'tilgan 2 ta kripto birjada bevosita saytiga kirib turib kriptoaktivni olishi, sotishi mumkin va bu uchun hech qanday javobgarlik qo'llanilmaydi. Chunki qonunchilikda belgilangan tartibda amalga oshiriladi. Yuqorida aytib o'tilgan qoidalarga amal qilmasligi ham ma'muriy ham jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishi mumkin. Xususan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 155.4-moddasiga ko'ra, kriptoaktivlar aylanmasi to'g'risidagi qonunchilikni buzish, ya'ni kriptoaktivlarni qonunga xilof ravishda olish, sotish, ayirboshlash, shuningdek aylanma bilan litsenziyasiz shug'ullanish 15 sutkagacha ma'muriy qamoqqa va ma'muriy qamoqqa olinish mumkin bo'lmagan shaxslarni bazaviy hisoblash miqdorini 30 barobargacha jarima solinishga sabab bo'ladi. Agarda ushbu harakatlarni 1 yil ichida takroran sodir etiladigan bo'lsa, Jinoyat kodeksining 278.8-moddasi bilan shaxs 5 yilgacha muddatga ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. Bu hali hammasi emas, ma'muriy va jinoiy javobgarlikdan tashqari moliyaviy sanksiyalar ham belgilangan. Xususan, litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib-taomillari to'g'risidagi qonunga asosan kriptoaktivlar aylanmasi sohasidagi xizmatlar provayderligi bilan litsenziyasiz shug'ullanish bazaviy hisoblash miqdorini 300 barobargacha bo'lgan summada jarimaga tortilishga asos bo'ladi. Yuqorida ham misol sifatida keltirib o'tdim. Binance xalqaro kripto birjasi ushbu turdagi litsenziya olmagani uchun moliyaviy sanksiyaga tortilgan. So'z boshida ta'kidlab o'tganimdek, ijtimoiy tarmoqlarda kriptoaktivlar aylanma sohasidagi qonunchilik buzganligi uchun shaxslarni javobgarlikka tortilayotganligi to'g'risida xabarlarga tez-tez ko'zimiz tushmoqda. Sud hujjatlarini ochiq portaldagi ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda aynan bugungi holatiga ko'ra 19 kishi kriptoaktivlar sohasidagi qonunchilik buzganligi uchun ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Xo'sh, bu kishilar aynan qanday harakatlar uchun javobgarlik tortilgan? Sud hujjatlari tahlilidan ma'lum bo'lishicha, ushbu shaxslar asosan 2 turdagi harakatlar uchun javobgarlikka tortilmoqda. Birinchisi, Binance kripto birjasida oldi-sotdi harakatlarini amalga oshirilganligi uchun. Yuqorida ham aytdim, Binance O'zbekistonda litsenziya olmagan. Qonunchilikka ko'ra, O'zbekiston hududida kriptoaktivlarni milliy va xorijiy valyutada sotish, sotib olish O'zbekiston Respublikasi hududida ro'yxatdan o'tkazilgan provayderlar orqali amalga oshirilishi mumkin. Shuningdek, yana javobgarlikka tortilayotgan shaxslarni aksariyati Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali Notcoin kriptoaktivini oldi-sotdi qilganligi uchun javobgarlikka tortilgan. Bugungi kunda ushbu kriptoaktiv ham u bilan
uni savdosini amalga oshiruvchi provayderlar ham litsenziya olmagan va shu sababli oldi sotish noqonuniy bo'lari. Yana hammani qiziqtirayotgan bir savolga aniqlik kiritib ketmoqchi edim. Bitcoin, Notcoin bular bugungi kunda listingdan o'tgan, ya'ni kripto birjada sotuvga chiqarilgan, sotishga ruxsat berilgan, lekin hali listing bo'lmagan bir qator kriptoaktiv deyishimiz mumkinmi? O'yinlar, ilovalar aholi tomonidan ko'plab foydalanilmoqda. Masalan, shulardan biri Hamster Combat. Turli Telegram kanallar, ijtimoiy tarmoqlarda shu kabi maqolalar aylanyapti. Hamster Combat uchun ham endilikda javobgarlikka tortilish sabab bo'lishi mumkin kishi. Lekin bu biroz xato yondashuv, chunki Hamster Combat bugungi kunda kriptoaktiv hisoblanmaydi. Listingga, ya'ni birjaga chiqarilmagan. Uni sotish, sotib olish mumkin emas. Uni huquqiy statusi clicker o'yin. Ya'ni ko'ngilochar o'yin singari qabul qilishimiz mumkin uni. Uni sotib ola olmaymiz, sota olmaymiz. Shu nuqtai nazardan istagancha uni foydalanish mumkin, ishlatish mumkin. Qachonki u listing bo'lsa, kripto birjaga chiqarishga ruxsat etilsa va u orqali oldi-sotdi amalga oshirilsa, mana shundan keyin javobgarlik yuzaga kelish mumkin. So'zim so'ngida ta'kidlab o'tishni istardim. Kriptoaktivlarni qaysi birjada, qanaqa stavkada, kimga sotilishdan qat'iy nazar, agarda u O'zbekiston hududida ro'yxatdan o'tkazilmagan provayderlar orqali amalga oshirilgan bo'lsa, noqonuniy hisoblanadi va javobgarlikka sabab bo'ladi. O'ylashimiz mumkin, deyarli hamma o'ynayapti buni, juda ko'pchilik o'ynayapti. Hammani qamaydimi, hamma javobgarlikka tortarimi? Shu holatda qonunchilikda javobgarlikni muqarrarligi prinsipi mavjudligini eslatib o'tib ketmoqchi edim. Biz uchun bu oddiy harakat sifatida ko'rinishi mumkin. Ijtimoiy xavf yo'q deb tuyulishi mumkin. Lekin qonunchilik hamma uchun barobar va istalgan kishi ushbu harakatni javobgarlikka ushbu harakatni sodir qilganligi uchun javobgarlikka tortiladi. Yuqoridagi o'rinlarda ushbu masalani javobgarlik ko'yit qismlarini ko'rib chiqdik. Xo'sh, javobgarlikka tortilmaslik uchun nima qilishimiz kerak? Kriptoaktivlarni oldi sotishi, oldin ham aytganimdek, qonunchilikda tartibi belgilangan, amalga oshirishimiz mumkin. Birinchi navbatda qaysi birjada sotuvni amalga oshirmoqchi bo'lsak, istiqbolli loyihalar milliy agentligiga kirib, ochiq reyestrdan tekshirib ko'rishimiz kerak. O'zbekiston hududida litsenziya olganmi, yo'qmi? Agar olmagan bo'lsa, ushbu birjada oldi-sotdi qilmasligimiz kerak. Bundan tashqari, ochiq ma'lumotlarda ro'yxatdan o'tgan provayderlar to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatilgan. Internetda ushbu provayderlarning veb-saytlariga kirib, aynan ular orqali kriptovalyutani sotishimiz, sotib olishimiz mumkin.